Hozir sen nima deyapsan? To'yingda musofirman aytib ber, do'st, iltimos, musofir bo'lib qoldi. Yo'q, shunaqayu, chaqirilmagan joyga qanaqa qilib hozir qo'shiq aytaman borib men? Borib ber, manzilni beraman, aytib ber o'shani. Qara, hozir aytib beraman shu qo'shiqni, eshit. Nima deyapti? To'ying ko'rmoq armonim bo'ldi, taqdir demoq darmonim bo'ldi. Unmadi gulim, gullamay so'ldi. To'ying kuni musofir edim, zaxlar o'tib muzlagan tanam. Armonim bo'lding, ey go'zal sanam, alam qildi-da yomonam alam. To'ying kuni musofir edim. Oq libosing yarashgan biram, libos manzilim so'rashgan duram. O'zim tanlagandim, endi xotiram. To'ying kuni musofir edim. Oq libosing yarashgan biram, libos manzilim so'rashgan duram. O'zim tanlagandim.